Yo, sushimi bu boshi bo'ldi bitta sushi. Ya bola to'xtanglar, menga mer olib kel sushimni deganda. Voy bola bu sushilarni merga olib kelganda adashib uyimga olib kelib, qarochi o'zim chiqib yotibman. Bola men shahardan ketishimdan oldin shaharga borib kelayotgandim. Bola mana bu sushilar uchun men hozir shaharga ketishimdan oldin, lekin bola men notebookim bordi. Notebookim qamani mana bu yerga qo'ydimmi? G'alati qayergadir qo'yibmanmikan? Tutaylar bola, men hozir notebookim topmasam bo'lmaydimi? To'xtaylar, okey, mana bu yerda bo'lishi kerak. Bu yerda ham yo'q. G'alati, tushunmadim. Bola, bunga e'tibor bermaysizlar. Kamera va tushunmadim. Bu nima edi? Oy, mana notebookim. Oy, topdim. Mana qo'yib bolalar, nimaga bu tualetning ustida turibdi? Meni notebookim qanaqa paydo bo'lib qolgan? Bilmadim. Opa. Yaxshi bo'ldi bola. Masala bilan salomlashdimmi? Voy, salomlashmagan bo'lsam ham aytgancha barchaga salom bo'laman. Ismim Xoshim va mening video roligimga xush kelibsiz. Yo, tushunmam. Fov kattami? Yo'q, fov katta emas menimcha. Fov menimcha zo'r bo'lsa kerak bola. Bola o'zingizdan so'rasang bola, yaxshi masala bola. Mana so'rasanglar bola, hammasi joyida. Men qish qo'yib qo'ydim. Mayli, mana shunday qilib qo'yamiz. Okey. Xo'p, bo'lmi ekan? Babam, opa. Bo'lmaydi. Opa. Ishlayaptimi sizlarga? Hop, bam, opa. Qani boshqasi. Opa. Oh my god. Yo, bo'lmas. O. Bum pam bichi. Bu qo'shiqlar eshitilmayapti, menimcha sizlarga eshityaptimi? O. Pam. Qarochi normal. Opa, normal bola. Xo'p, buni kim qo'yib qo'ydi buni? Bu tualetga qo'yiladigan narsa-ku. To'xtanglarni yerga qo'yib qo'yamiz bola. Opa, IQ 100 ming. Sal qoli yondirib yuborardim. Bu nima edi bu? G'alati qishloqda juda ham ko'p narsalar paydo bo'libdi-mi bolalar? Opa, normal. Mana shu kelib tolga zanamat qiladi, turut qiladi. Oy, ehtiyot bo'lishimiz kerak, normal. Oy, chuma mashinalarmi? Oy, bolalar. G'alati hozir tepaga chiqib ko'ramiz bolalar. Hop, bu kamera nimaga menga qarab o'tiribdi? Mana nimaga video olyapsan kamera? Mana nimaga video olyapsan Xoshimni? Mayli. Men nima donation box bu yerda? Bola, bu yerda ehson qutisi bor, bola, g'alati. Shoqi yaxshimisan? Ya, tot. Hoshim tushunmamasang, nimaga qo'lingni savunga yuvmasdan kiryapsan? Nima? Savunga yuvish kerakmi? Kalin joydamiz, sana aqldan ozib qolibsan, boru. Yo, savunga yuv bo'lmasang, nima deysan ha? Mana aytmoqchi bo'lganim, nima uchun mana bu yerda ehson qutisi qo'yib qo'ygansan? Sana nima ishing bor? Senga mana shu tushunmadim. Bilgan narsani qo'yaman. Ehson qilsang qil, bo'lmasa yo'qol. Mayli, bo'lmasa 10 kishiga ehson qo'yamiz. Mayli, bitta shu ehson qo'yray. Mayli. To'xtanglar, sushini olib borishim kerak edi. Voy, esdan chiqib ketib qoldi bolalar. Mayli, oppa, yaxshi. Uy, tushunmadim, bu tobutlar nima uchun? Mer, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, mer? Yaxshiman, Xoshim. Nima bo'ldi? Sushimni olib keldingmi? 100 soat qolib ketding. Mer olib keldim. Voy, mana bu yerga olib keldim. Oppa, to'xtang. Ustimdan tush, dao. Hozir turing, mana sizga sushi olib keldim. Men suv kelyapsiz. Ya, bo'ldimi, ishing qolmadimi boshqa? Yo'q, ishim qolmadi. To'xtang. Keyin nima uchun men bu yerga nima desam bo'laman, men bu 3 ta tobut qo'ygansiz? Ya, 3 ta tobutmi? Aytdimi, menga odamlar buncha qaradi. Men 3 ta yashikni o'ylab bakatdi, narsalarni solamandim. Bu tobut bu. 3 ta tobutda bor. Bu nima uchun bu nogironlar vachasi? Ya, bu nima? Olib kelganda ish bo'lmasa bo'lsiga. Mayli, mer bo'pti bo'lmasa. Sho'rvangiz ham qaynamoqda ekan, faqat sal sassiq sho'rva ekan. Mayli bola, e'tibor bermaymiz. Desam, bu nima edi bu? Merga juda ham ko'p savollarim bor ekan. Mer, assalomu alaykum yana bir bor. Nima deysan? Nima, siz farzandli bo'ldingizmi? Menga aytmabsiz farzandli bo'lganingizda. Ahmoq, bu qarindoshim kelyapti, shu sababdan jiyani bor, balasi bor. Qarochi shu balasini qo'yish uchun qurdirdim. Tikish boshiga kelsa, tikish boshini tikadi, o'sha qarindoshim tikuvchilik qiladi. Menga kiyim tikkan, tikmoqchi, tushunyapsanmi, yangiroq. Bo'ldi, tushundim, shunday deyinda, mayli. Boshimni ortib yo'qol. Xo'p, mer bo'ldi. Voy, merda ham jahli chiqarib yubordim, bola, mayli, nima bo'lganda ham. Hoppa, nima bo'lyapti? Uka, nima qilyapsan sen bu yerga? Uzr. Ko'rmayapsanmi? Men juda ham shoshilinch vaziyatdaman. Qishloq to'xtaman, senga gapim bor. Yo, to'xta. Boshimni ortma, men ketdim bor. Bo'ldi. Boshim ortma, yo'qol. Xo'p, mayli. Voy, uzr. Nima qilib yubording hozir? Jar qilib yubording, tushunmam. Sen bo'lmasin. Uy, bola. Tolga zanamat chiqib ketyapti-ku, bola bu. Uy, borish kerak. Tualetga ketyapti ekan, tushundim.
hozir nima qilding hozir? Ichiyardingmi uka? Ulgurmadim. Maqsadimga yetolmadim. Nima shumidi maqsading, ha? Ulgurmadim. Qo'shib, yo'qol. Ko'zga ko'rinma. Saradim bo'ldi. Agar sen shuni qilmagan eding, ulgurardim. Chumam, sen ovozing ham o'zgarib qoldimi? Boshimni ortmay qol. Bas, o'sha. Ha, mayli. Mana bu buqlaring terib ketish bo'lmasa, yo'qol buni. Yap, o'zi ter shundaymi? Mayli, tozalaylik bolalarni laqqa keyin qo'llarni yuvib tashlaymiz. Xo'p, yaxshi. Men yana 1-2 3 son ko'rmadim. Yo, chill. Nimalar qilyapsan? Yana keldi. Uy. Yana bir ishni olib ketyapti. Ey, sen tishxon nima yedingsan? Ey, bola obunachilik e'tibor bermaysizlar buni qiliqiga. To'xta. Mayli. Kutib turaman hozir. Bim. Yeman buqini. Tugab qoldi-ku. Nima tugab qoldi? Yana maqsadimga yetolmadim. Seni maqsadingga bir hamma joyda buqib tashlading. Buqingni, mana bu buqingni. Yo'qol olimdan bu buqingni. Buq demoqchi edim. Ana endi. Iching buq bo'lyapti. To'xta. Palakat uka, iching buq bo'lyapti. Sanimi? Nimadirlar qilyapti, bolalar e'tibor bermaysizlar. Buqib tashladik hamma joyda. Men buqlarni olish kerak bolalar, men buqlarni. Buq yo'g'ib qol. Mayli, men buqlarni ana qo'ray. Men suvda ichmayman, men bir ikkita buq bilan yopib qo'ydim men suvda. Tasib ketdi bola. Mayli. E'tibor bermaysizlar bola. Bu noqulaylik uchun uzr so'rayman bola bu. Bilmadim bu qishloq nima qildi bu. Mayli, mana nima ekan bola? Menga qiziq edi bola. Mayli, uy. Nima bu? Qo'rqib ketibman, mamni qo'yib qo'yinglar. Nima ekan bu debman. Mayli. Bola o'zingizlardan so'rasanglar bo'lar, yaxshimisizlar bola? Mana so'rasanglar hammasi chotka. Mana bu yerga tushaylik. Nima ekan bu? Oh my god, bola nima edi bu? Nima? Oy, bola bu yerda sigir, cho'chqa, mana bu nimadan mayda tovuq, qo'y, eshak, bu menimcha bu menimcha men jigarim. Bola bu. Bu chaqaloq. Yo, bu men emasman bola. Bu tonimayman bu odamni. Ishmat akammi bu? Toshmat akammi bu? Tanib bo'lmayman. Bunda nima bu? Ba'dan bitta qiz bola bor ekan-ku. Bola bu farishta deyolmaymiz bola, sababi bu aktrisa bo'lsa kerak bola. Albatta aktrisa mana. Aktrisa men qanoti ham yo'q ekan. Aktrisa 100 talik aktrisa bola. Buni bizdan aldonmaydi bola. Mayli, bugunda bularni olib tashlaymiz deb bola. Buni merdi, nima desam bo'laman, kelayotgan jiyanchasi o'ynaydi, mana bunday qilib qo'yadi. Mayli, men tobutlarni olib qo'ysa bo'lmaydimi? Men bu mer bu urushni qaranglar. Urush bor, vobshe urush. Mayli, bu tobutlarni boshqa joyga qo'yib qo'yadi bola. Yondirib o'rganam yaxshi. Yo'q, tobut yondirish mumkin emas-ku, to'g'rimi bola? Bilaman bola. Hozir men I'm confusing right now guys. Please make sure you subscriber kiruvchi bo'ldi. Okay, nimalar deyapman. Xo'p, to'xtanglar. To'xtanglar. Men qanday chiqaman? Mana bu yerda kalitlar bor ekan. Mashinadan kalitlar bor ekan. Oh my god, bola. Bola 5 minut emas, 2 sekundga bola mana shunday quramiz-da, shunday mashinani ko'ravermasak bo'lmaydi bola. Oh my god, bola mashinaga lekin 100 baho bola. Oppa normal, oppa mana shunday va mana shunday oppa. Mana shunday oppa normal bola, bunday qilib chiqib ketamiz. Oh my god, men kalto oppa, yaxshi. Qani mashinaga min. Oppa, shunday ochamiz. Op, Yo'q, qulflab qo'yibman. Oppa. Men yapti bola, oppa. Ishi yo'q. Oppa, normal. Tuvalib turamiz. Merga ko'rsamiz bilan barchasini merda olib qo'yamiz. Oppa, mana shu shuni driftcha qilib qo'ydikda, mana bunday qilib qulflab qo'yamiz. Oppa, normal. Hech kim ocholmay. Ochib bo'lyapti-ku. Uka. Ne qilamiz? Qulflab qo'yamiz. Oppa, yana ochib qo'ymayana. Dir qilyapti. Menimcha zavod bo'lgani uchun okey, normal. Hop, bu because living a car unlocked, Minecraft living unlocked in it. Oh my god guys. Mazula deyapti bola. Hop. Tushundingiz bola, sizlarga hozir tarjima qilish bashi yo'qmayapti. Mana buni olish kerak. Oppa, normal. Hop, bu BMW kalti cho'qi bola. BMW misan BMW. Oppa, eshikdan ochamiz. Eshik qilamiz.
qilamiz. No, ehtiyot, ko'roni chiylatmaymiz. Hoppa, qarang, drift. O, moshin urdi. Hech qisi yo'q. Ne qilamiz? Hoppa, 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 qo'yib qo'ydim. Normal, menga hammasini ko'rsamiz bolalar. Hop, bu mana bu mashinaniki, mana mashina nomi nima edi? Ustiga ham qaramabman. Audi'niki, bu BMW'niki bolalar. Hop, mana bu Merc bo'lsa kerak bolalar. Merc deb chichvarding uka deydi kerak bo'lsa albatta bola o'zim so'rayman, lekin to'xtanglar bo'lmasa mayli, nima ekan bu mashina mayli. Mashina nima ekan sizlar shunchalik aqlli bo'lsanglar? Bilmayman, Bentleymi bu? Bola Bentley choq. Oh my god, Bentley ekan bola, 100 tali Bentley bola. Hop, no bola, sen o'g'il bola bo'lib turib mashinani bilmasang qanaqa odamsan deydi kerak bo'lsa albatta. Chillamayaptimi? Oy, chilla, og'zingga chilla. Sharmanda qil, hoppa. Mancha mashina urmam. Voy, screenshot ham qo'yardim bor-ku, mayli. Klivtorlarni almashtirib qo'ydim-da, hoppa. Mayli. Nima bo'lganda ham bola. Oy, merda kalla. Uzr bola, uzr. Sen o'zi Hoshim og'rikmanda befarosat bo'lib ketibsan deydi kerak bo'lsa, to'g'ri aytasizlar. Tilim ham yomon bo'lib ketdi. Sen nima deyapsan? Oy, mer qiyshiq bo'lib qoldingiz, mer. To'xtang. Yana qiyshiq bo'lib ketib qoldi hozir. Oy. Hop, ana men ko'zim qiyshiq bo'lib qoldi, monitorim qiyshiq bo'lib qoldim bolalar. Mayli. Mer, короче, qarang, men sizga mana bu kalitdan olib keldim, mana orqadagi mashinalar, mana bu bosh nima edi? Men boshimni ustiga chiqib qolibdi, shu sababdan mana shu yerni sizga olib keldim, o'zi hal qilaverasiz, okey? Mayli, davay, Hoshim surbitda. Mayli, mer. Bo'li, menimcha men to'g'ri ish qilaman. Tez kommentariyada yozib qoldiringlar yoki bitta mashinani gop qilamiz bolalar. Mana bu mashinanimi yo mana bunimi yo birontasini yoki Merc o'ramiz bolalar. Mayli, bola, bugun sizlar bilan men Hoshim bo'ldim. Kelasi videorolikda ko'rishguncha xayr.